Assalomu alaykum barchaga. Ko'rinyaptimi ekrandagi ma'lumot hammaga? Agar ko'rinayotgan bo'lsa, kunlik ingliz bir guruhida yozib qoldirishingizni so'rardim. Chunki bu birinchi marta bizda video sharing bilan trening sifatnasi o'tishligimiz. Iltimos kunlik ingliz bir guruhida yozib qoldiravering fikrlaringizni. Ko'rinyapti bir kishi yozdi, rahmat. Keyin qolganligi ham bu ajoyib trening bo'ladi. Faqatgina shunchaki bu mavzuni tahlil qilib berish emas, buni qanaqa qilib umuman любой insho safar yoki IELTS testda qanaqa qilib savolni sindirishni o'rgatmoqchiman bugun. Faqatgina pullik kurslarda berib boriladigan materiallar emas. Chunki nima uchun pullik kurs farq qiladi, nima uchun internetdagi materiallar ko'pchiligi bepul, bu haqida alohida aytib o'tishim kerak. Platni kurs bu degani siz bilan trener har bir etapda progressiyangizni tomosha qilib boradi. Qolgan mana bunaqa materiallar, treninglar bular bepul bo'lishi kerak. Bunaqa narsani men platni kursda ham o'tmayman, chunki qaysi o'sha o'rganuvchimizga kerak bo'lsa, kanalda kuzatuvchi hamma o'ziga bilib olishligi mumkin edi. Agar qanaqadir texnik problema bo'lsa, masalan, ovozim eshitilmay qoladimi, video ko'rinmay qoladimi, o'shani aytib borishingiz kerak. Kunlik ingliz bir guruhida bu yerda telefonimda ochib turadi, ekranimizda ham yetarlicha bor. Menimcha, keyin oxirgi so'ramoqchi bo'lgan narsam sizlardan ko'p chalg'ib qolmasligim uchun kunlik ingliz bir guruhiga o'sha bu yerda nima bo'layotganligini tushuntirib yozib turishingizni xohlayman. Chunki u yerda bilasiz, ko'pchilik treningimizda hamma ha yoki yo'q o'yiniga o'rganib olgan. Kirib olib gapiring deyishligi ham mumkin qiziqchasiga. O'shaning uchun boshlasak bo'ladi, sal ovozimni pasaytirib qo'yaman agar xalaqit bersam. Tak, bo'lmasam boshlasak bo'ladi. Deta yarim soatlardan ko'proq vaqtingizni olaman. Agar keyin oxirida gapirishga ham ruxsat beriladi, qanaqa yo'llarni qo'llanyapti, nima qilib writingni yaxshilash mumkin bu haqida ham. Lekin do'stlaringizni, o'sha yaqinlaringizni chaqirishingiz mumkin, chunki mana bu muhim ma'lumotga ketyapti. Endi boshidan boshlaymiz. Birinchi savolimiz inshoda. Bugun faqatgina 22 insho ehtimoliy savollari deyildi. Aynan bular tushmasligiga ko'p nuqta yo'q, lekin actual writing testlari bor, IELTS testi. Actual testni o'tgan safar Dilshod Ismatov bilan ham gaplashgan edik, ular qanaqa tushishligi mumkinligi haqida. Xo'p, birinchi siz bilishingiz kerak bo'lgan главный narsa, har qanaqa inshoni 3-ta qismi bo'ladi topshirig'ining. Topshirig'i 3-ta qismi. Mana bu birinchi qismini belgilab berdim. In many countries, people spend more and more time away from their families. Demak, buni saldan keyin ko'rib olamiz tarjimalarni. Keyingisi, what causes this trend and what effect do you think it has on these people and their families? Bu ikkinchi qismi. Inshona. Uchinchi qismi ham bor. Yoqib bir o'zidan o'zi turibdi, mana ikki qo'yib qo'yaman. Xo'p, sizga chalg'ib qolmasligingiz uchun. Endi uchinchi qismi ham bo'ladi. Odatda pastda yozilgan bo'ladi bu narsa. Tak. Shu haqida. Uchinchi qism sizga aytadi, har doim bir xil deyarli bo'ladi uchinchi qismda. Deylikki, suggest yoki write from your own experience, write write examples from your own experience deyishligi mumkin. Endi shunga o'xshash joylari bo'ladi. Xo'p, umuman olganda 3-ta qismga bo'lib oldik istalgan writing savolini. Bu 3-ta qism bizga nima uchun kerak? Bizga kerakli joyi bizlar aynan qaysi biri haqida va qayerda qaysi qismda yozishimizni bilmaymiz ko'pincha. Xo'p, in many countries people spend more and more time away from their families. Demak, ko'pchilik mamlakatlarda odamlar o'zlari shu umuman oilalaridan uzoqroq uzoqda ko'proq yanada o'sha vaqtini sarflashmoqda yoki sarflashadi.
What causes this trend? Bu trendga, ya'ni bu bo'layotgan nima deydi? Trendni men shunaqa tushuntirib beramanki, trend bu vaqtinchalik odatda vaqtinchalik tendensiya. Tendensiya orqali tushunib olsak bo'ladi, ma'lum harakat. Xo'p, nima uchun biz buni sindirib olishimiz kerak trendni? Chunki siz agar har qanday kolleksiya mana so'zi tushunmaydigan bo'lsangiz, o'sha sizda yozayotgan javobingizda muammo ketib qoladi. Xo'p, what causes this trend? Mana sizga oddiy misol beraman. TikTokda ustidan suv quyish trendga aylandi deyishadi. Ya'ni bu qanaqadir bir tendensiya va ma'lum harakatlar jamlanmasi. Pastda yana ko'rib olamiz, balkim bunaqa trendlar yo'qdir pastda. O'shaning uchun buni farqiga borib olish kerak. Keyingisi, what effect do you think it has on those people and their families? Demak, bu odamlarga, ya'ni more and more time sarflaydigan odamlarga, aha, va ularning oilalariga. O'sha ularni ko'proq vaqt sarflashligi qanday ta'sir o'tkazyapti? Biz demak, shuni tushunib olishimiz kerak. In many countries kerak emas bizga. Ustidan chizib qo'yaman. People spend more and more time. Endi yanada qisqartiramiz. People spending more time away. From their families endi bu yoqda kerilsiz joylarni o'chirsak o'zi aniqlashib boshlaydi. In many countries ham kerak emas bizga. Asosiy tochka bu yerda people spending more time away from their families. Biz mana shu haqida yozishimiz kerak, tushunib olishimiz kerak biz nima haqida yozishimiz. Demak, oilasidan uzoqda vaqt sarflaydigan odamlar. And the effect. Xo'p, buni ko'pchilik inshoni mana effect o'zidan ko'rib olyapsiz. Cause and effect deb o'rgatishligi ham mumkin. Sabab va uni effekti. Haqiqatdan pastda what causes degan joyligi bor. Mana. And the what effect do you think it has? Mana. Demak, bu cause and effect, keyin yana bitta narsani tushunib olishimiz kerak. Ko'p anaqalari bor birdan savolni sindirib olishi. Xo'p, biz точка зрениyada nima turganligini tushunib oldik. Odamlarni oilasidan uzoqda vaqt sarflaydigan holati, uni sabablarini berishimiz kerak va rezultatini berib ketishimiz kerak. Demak. Xo'p, demak, bu yerda cause and effect kerakligini o'sha ochib berishimizni, точканы topib oldik, e'tiborimizni qaratadigan narsamizni, trendni tushunib oldik. Xo'p, endi bu inshoni ichiga nima yozishimiz haqida o'ylab olishimiz kerak. Agar biror texnik muammo bo'lsa, kunlik ingliz bir guruhida yozib qo'yarsangiz bo'lardi. Demak, davom etaman. Savolni sindirdik. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Biz boyagi nowadays in many cities degan narsalar qo'shimcha keyin pastdagi bo'laklar bizga kerak emas. Biz nima haqida qayerda yozamiz? Xo'p, people spending more time away from their families and its cause and effect bo'lsa, biz hozir tushunib olishimiz kerak. Bitta narsani disclaimer aytib ketay undoq qilib. Siz agar turli repetitorlarga borayotgan bo'lsangiz yoki har xil shu kitoblarni o'qiyotgan bo'lsangiz, auditoriyamiz juda qamrov keng. O'shaning uchun xafa bo'lib qolish kerak emas-da men ishlatayotgan terminlar uchun. Chunki inshoni hamma organization tomonlama o'rganadi. Ya'ni tartib. Mana shu bizlar bilgan tartib bu intro, main body, conclusion. Juda oddiy deb o'ylaydi hamma. Lekin hamma mutaxassislar organizationni o'rgatishadi va bu birdaniga umuman noto'g'ri deb hisoblayman, chunki birinchi agar bilsangiz, o'sha
bal главный қойла деген жойи task achievement. Task achievement bu organization eng zo'rligi task achievementni 5 qo'yib bermaydi yoki siz zo'r ball qilib bermaysiz. Task achievement javob beradigan narsa bu content. Content bu what you write. Umuman siz yozadigan narsalar har qanaqa narsa, ya'ni idea, fact, example. Mana shu content degan. Xo'p, contentni zo'r qilib ishlab olishimiz kerak, inshoni ko'rdingiz mana bu yerda. Yozishingiz kerak. Endi siz nima qilasiz? Birinchi qiladigan ishingiz content. Contentni rejalashtirish uchun chornavaga yozib olish kerak emas. Contentni rejalashtirish uchun o'sha test savol kitobini o'ziga strelkalar chiqarishni boshlaysiz. Masalan, people spending more time away from their families. Demak, odamlar bu yerda mana shu birikmaga bizar berishimiz kerak. People spending more time. Endi yana bitta strelka beraverasiz. Oxirgi tak, their families, ularni oilalari. Keyin yana birikmalarga strelka beramiz. Cause. Keyin beramiz effect. Biz shu yerga har xil birikmalar keladi kallamizga. O'sha yerda o'sha birikmani yozib ketishni men tavsiya qilgan bo'lardi. Masalan, Tak. People spending more time away. Ular qanaqa kasb egalari bo'lishligi mumkin? Deylikki, singers, bloggers. Lekin biz teachers deya olmaymiz-ku. To'g'rimi? Chunki mantiqqa to'g'ri kelmaydi o'sha o'qituvchini anaqasi. Va kimdir eshitmayapman deb yozgan ekan. Eshitilyaptimi hammaga? Xo'p. Men o'qituvchi kasbini biz yoza olmaymiz-ku bu yerga. Yana nima aytishimiz mumkin? Politicians. Na? Yana qanaqa ideyalaringiz bor? Kuniga ingliz birga yozavering. Demak, o'sha odamlarga biz konkret misollar berishimiz kerak edi, men bularni yozdim. Endi keyingi strelkamizga their families. Away from their families to olaylik. Nimaga away bo'lishligi mumkin ular? O'ylab ko'rsangiz. Job requirements. Demak, o'sha ishni talab qilganligi uchun. Endi buni konkret sababini izlashligimiz mumkin. O'z-o'zidan job requirementga ulanishligi ham mumkin. Aynan qanaqa nimani talab qiladi? Xo'p, foreign meetings on business yoki parties and aynan anaqa partiyalar emas, recreational partiyalar emas, faqatgina bo'lishligi mumkin, political parties, официальный корпоратив bo'lishligi mumkin. Eshroz yaxshi kelmayapti. Chindan yaxshi kelmayaptimi hozir? Guruhga yozib qo'yaring kunlik ingliz birda, chunki bema'ni qilib gapirayotgan bo'lmay o'zimga o'zim. Xo'p. Buni oddiy qilib qo'yaman, ranglarini ham, ustoq adashib ketilmasin bu content ekanligi. Endi cause effect. Cause ni aytdik bizlar, effect. Effectga nima bo'lishligi mumkin, bizlar nima kiritishligimiz mumkin. Bunga ham bir-ikki marta o'ylashimiz kerak. Agar sababini oladigan bo'lsak, child care. Chunki bolalarga har doim o'sha ota ham, ona ham vakili juda muhim. Ularni bor bo'lganligi, ularni yutuqlarini, yoki kamchiliklarini. Xo'p, child care ni o'ziga 2-3 ta narsa bersa bo'ladi. Studies. Agar qattiq ovoz eshitib ketgan bo'lsa, child care ga studies. Behavior. Ko'pincha British English yozib yuboraman. Computer behavior qilib yuni olib tashladik. Color ham shunaqa. Mayli. Demak, studies, behavior and socialize. Umuman ot bo'lgani uchun society berib qo'yay. Studies ham behavior ham. Demak, o'qishi, o'zini tutishi, jamoatchilikda jamiyatga aralashish. Bolaga o'sha
sakt bergandi bitta bolani o'zini biz oldik hali. Keyin endi keyin buni effektga yana berishligimiz mumkin. Effektga nima beramiz? Deylik family values. Family values bu oila qadriyati, demak o'sha family values borgan sari kamayib borishi mumkin. Odat oqibatda breakup can lead to divorce. Mana shunaqa desa bo'ladi. Xo'p, breakup divorce ga oborishligi yoki breakupni o'ziga konkret example'lar berishligimiz mumkin. O'rtaga savollar tashlashligimiz mumkin ochiqchasiga. Why do we need job without family? Without family. Mana savol o'rtaga tashlasa bo'ladi. Agar yoki without families love. Oila muhabbatisiz bizga kasb o'zi nimaga kerak? Why do we need a job? Demak, mumkin emas shu family values i tam boshqa. Endi qarang, siz shu birikmalarni birdan chiqarib oldingiz, cho'rnadek kerak emas. O'sha savolni o'zini sindirib oldik. Mana singers, bloggers, politicians haqida beramiz job requirements. Asosiy sabab bo'lishi mumkin. Keyin foreign meetings and business parties. Demak, bu cause yana o'sha unga dopolnительный effect, ikkita effectni oldik. Effect 1 effect 2 mana ikkita natijasi chiqishi mumkinligini oldik. Buning natijasi nimalar bo'lishi mumkin? Xo'p, endi biz nima qilamiz? Contentni yaratib oldik. Faqat ideyasi. Ya'ni tepada bergan hamma narsa content ideyasi edi, g'oyalar edi. Biz o'ylaymiz, bular singerlar, blogger, politician, any job requirement, balabata, childcare, family values, bu bizning shaxsiy fikrimiz. Endi izidan fakt berishimiz kerak va izidan example berishimiz kerak. Nima uchun example beramiz? Chunki mana bu yerda 3-chi qismi bo'ladi deb aytdim, va men buni yozib qo'ymagan ekanman. Insonning 3-chi qismi xo'p, demak, boy o'chib tashladim shekilli experience. Right, write anything from write examples from your own experience chart turadi. Agar kim safar topshiradigan bo'lsa, bu birikmani izlayotmasin, ular bunga tupurgan вообще. Bu narsalarni qo'ymaydi, o'zingiz yaratib olishingiz kerak. Xuddi Bobur haqida yozing degandek qilib qo'yishadi, faqat odatda anaqani beradi. Bu statement bilan mana bu narsalarni ham qo'shib tashlaydi ular. Bitta gap berishiga ham mumkin. Oxiri topshirganimda o'zimga shu tushdi. Nayamadi. Examples from your own experience. Keyin qarang, relative. Aloqador bo'lgan bo'lishi kerak. Beradigan hamma example'laringiz. Xo'p, endi fact beramiz, keling. IELTS'da ko'pincha aldang deb aytishadi. Agar bilsangiz, lekin aldangni ijobiy ma'noda, xo'p, tushunib olishingiz kerak. Ya'ni aldaganingiz bilinmasligi kerak. Qachon aldangiz, qachon sizda o'sha hech narsa bo'lmasa, o'sha aldamasingiz kerak. Anaqa alday olmasingiz kerak, chunki baribir qovunchib qo'yasiz. Xo'p, singers, bloggers, politicians haqida fakt qanaqa beramiz? O'ylashligimiz mumkin. Today as the internet is available everywhere. Men bu o'sha politicians'ni faktini pastga yozaman, chunki adashib ketib qolishligimiz mumkin. Available everywhere. New jobs are new jobs are being created and new requirements of jobs are being implemented. Implement degani amaliyotga joriy qilmoq degani. Demak, yangi aniqlar bo'lyapti, o'sha kasblar yaralyapti va yoki
o'sha kasblarni talablari, yangi talablari qo'yilyapti o'rtaga. O'sha amaliyotga joriy qilinyapti. Xo'p. Qarash. Yaxshi keldi. Yolg'on gapirsa bo'ladi. Ecosing, ecosing. To the latest research. About 50, agar anaqa bo'lgan bo'lsa, texnik xatolar bo'lsa, yotib qo'yish kerak. Masalan, 50% of politicians, tepada bor edi bilsangiz. Bloggers and singers have to spend their job abroad. Yoki borishiga to'g'ri keladi. Bu bizning kalamizga kelishi kerak, o'sha raqamimizga kerak buni. Xo'p, endi keyingisi foreign meetings and business parties. Bunga fakt menimcha alohida shart emas. Keyingisi chunki unga example da beramiz. Child care studies behavior society. Mana shu yerga ham chotki aldasa bo'ladi. Endi aldayishdan emas, no konkret aniqiga o'sha faktni keltirishimiz kerak. Misol uchun in the past lot of children could enjoy love of family and demak o'sha oila anaqasidan aloqalaridan avval bolalar ko'p mazza qilishgan which created a great society members who have critical thinking. Demak, nima dedik? Biz tanqidiy fikrlashi bor bo'lgan zo'r o'sha jamiyat a'zolarini yaratgan, yaralgan o'sha bolalar mazza qila olgan bu oiladan. But today, the percentage of orphanage is increasing due to the road holidays. Due to mana shu yerga konkret yozsak bo'ladi. Abroad holidays are affecting. Shaklda ketib qolsangiz bo'ladi. Demak, mana shu percentage affecting izdan berasiz. Masalan, Toshkent shahrini o'zida example berishingiz kerak. Toshkent shahrini o'zida o'tgan 10 yil oldin 1 yilda 1000 kishi, o'sha 1000 bola orphanage house-ga kelgan bo'lsa, bugungi kunda ularning soni yiliga o'rtacha 2.5 mingta. Mana nima uchun shunaqa narsalar qo'yamiz ki? Bemalol qo'ysa bo'ladi. Xo'p, bo'ldi. Demak, idealarni topalash va farq berish kerakligini hamma tushunda qaray, hali men inshoni yozib boshlaganim yo'q ekan. Men buni libo odam kirgandan keyin o'sha kalani brainstorming bu kirgandan keyin o'sha idealarni kontentga nima yozish kerakligini sirs o'ylab olish kerak bo'lgan joyi. Family valuesga ham shunaqa ajralish anaqasi ko'payib ketdi. Balobatlar, yana faqat faktlar bilan qolib ketmang. Konkret example bilan aytishingiz kerak. Masalan, I am a teacher, right? I'm a teacher. Which means I work with a lot of children. And she said that but I'm feeling a lot of tendency among the young that they don't have their parents. Mana shunaqa desak bo'ladi, shu ota-onalarining biri yo'q. Many of them or majority of them of the parents are single parent. Desak bo'ladi, shu yakka ota yoki yakka ona. Men buni o'quvchilarimni his qilyapman deb oxirida shu faktni keyin example sifatida berishim. Xo'p, endi
organization biz bunga nima yozishimiz kerak? Organization tushuntirib beraman sizga. Umuman introdan boshlaymiz. Introductionni nima beramiz? Любой introduction o'zini ikkita qismi bo'ladi. Agar kim bilmasa, eslab qolish kerak. Xo'p, buni naqada kunlik ingliz 1da men so'rayman, yozib turing, eshitilyapti, vay, bemani, yo yaxshi, yo to'g'ri. Reaksiya berib turing, chunki internet o'chib qolsa, o'zim gapiryapman buyoqda. Xo'p, buni olganda, introduction ikkita qismdan iborat, agar kimdir bilsa, kunlik ingliz 1da yozib qo'yishligi mumkin. Men buni maza qilaman. Birinchisi, economics, info. Ikkinchisi, bir qo'yibman. Ikkinchisi esa thesis statement. Ochig'ini aytaman, ko'pchilik nima deydi, balki egoistligidan, balki ijobiy ma'noda o'ylashadi. Men o'zim o'ylab topganman bu qoidalarni. Unaqa emas, bu Britaniya kursidan ofitsialni berilgan ma'lumotlar, o'zim to'qib olayotganim. Xo'p, background info va thesis statement. Background info da kamida bitta yoki mayli ikkita gap yozishingiz mumkin. Xo'p, endi mana shuni bitta yoki ikkita gap yozganingizda ko'pchilik repetitorlar buni men eng yomon ko'rgan narsa paraphrasing. Qiling savolni deb aytadi. Men aytaman, what the father mother is that? You shouldn't do that all the time. Nima uchun? Chunki kopya qilishni o'rgatishim zamonasan, bu kerak emas narsa paraphrasing. Bitta ikkita gap yozing, nima haqida yozasiz o'sha background info. Odamlar haqida yozasiz. People spending more time away from their families. Man tipida g'oyalaringiz bitta o'xshab o'ylab oling. Nima haqida yozishingiz mumkin va tochkada nima turibdi. Biz shu yerda backgroundni yozishimiz kerak. Hamma nowadays boshlaydi, I think. New tendencies and new tendencies have reached to the point that people have or have to dance are forced to point that people are forced to be away, okay, to stay away from their families. Kerin shuni ham aytsa, from their loved ones all the time. Endi buni yanada murakkablashtirsak, which can lead to major issues in every society. Demak, men bu gapni kirishni background deb oldim. New tendencies have reached to the point that demak, yangi tendensiyalar shunchalik darajaga yetib keldiki, odamlar o'zlarining o'sha sevganlaridan har doim uzoqda bo'lishiga to'g'ri kelyapti va qaysiki bu har qaysi jamiyatda muammolarga yetaklaydi. Mana bu background, siz o'shani общий berib qo'ydingiz. Avval men bilaman bu mavzuni degani. Ha, backgroundga konkret yozib qo'yay. Bilaman. I'm aware of the problem. I know what the father mother is that degani background. Xo'p, thesis statement esa nima yozishingiz. Thesis statement o'zini ikkita qismga bo'lgan bo'lardi. O'zi ikki bo'lsa, 2-1 pozitsiya. Pozitsiya любой joyda bo'ladi. Ya'ni o'sha yozuvchi nima deb o'ylaydi bu haqida. 2-2 da esa insho nimani gapiradi? Biz bunda A, B, S. Bilsak, agar kimdir sezayotgan bo'lsa, bu main body. Mana endi biz main body'ga kelyapmiz. Xo'p, eng qizig'i A, B, S bekorga bu yerga yozilmadi, chunki siz aytishingiz kerak. This is say analyzes
the causes. The causes are the trend and discusses the effects. I can visit the Joseph Gill outcomes of it with in the fields of child care and family values and job requirements. Deep all the good they make in the fields of career prosperity. For king's family values. Family values and child and child care. Introduction paydo bo'ldi. Xo'p. Endi bu yerda qara. Main body 1 da nima yozishimiz o'zi aniq bo'ldi. Ey. Shuni ey qilmasdan yozib qo'yaman. Career prosperity degani bu main body 1. Family values degani bu main body 2. Child care bu main body. Har doim main body'da 2-ta berib qo'yishingiz kerak, chunki kamida 3-ta berishingiz kerak, 2-ta emas, kamida 3-ta berishingiz kerak yozishingizdan oldin, chunki so'z yetmay qolishiga ehtimol yuqori. Ko'pchilik nimaga deb qoladi, main body. Bo'ldi. Endi har biriga what is that? And why is that? Degan savolga javob berib ketaveramiz. Main body 1 career prosperity. After the age of industrialization, now the cost of living is uplifting like never before, which is creating more requirements for people to have a job and to be in their job all the time, even though they are elderly, or even though they become elderly people. Mana masalan tukki o'zingizdan fact example deb ketamiz. Xo'p, bittasini men yaxshi tushuntirib berdim deb o'ylayman. Agar kimdir nimani tushunmagan bo'lsa, bu videosini qayta ko'radi. Inshaalloh bo'lib tashlaydi. Yaxshi, anaqa. Fikr berib qo'yinglar YouTube'dagi anaqanda profilimda shunaqa jonli efirni o'tkazib tursammikan. I like this. Chunki bizda hamma imkoniyat bor. Kuningiz birga yozmasangiz. Endi politicians edi mana bu. Hatto yozilganda bu o'sha bermaydi. Xo'p, endi keyingi ikkita savolga qarayman. In many cities, planners tend to arrange shops, schools, offices, and homes in specific areas and separate them from each other. Do you think the advantages of development outweigh its advantages? Hamma fishkani ochib tashlamay, nomayli bu yerda aytib beraman. Menimcha buni hamma tushundi, buni birinchi qismi bu, ikkinchi qismi bu, uchinchi qismi pastda sizlarning she'rga nimani kiritishingiz kerakligi. Xo'p, qarang, think so'zi bor. Значит, opinion is bo'ldimi? Siz I, we larni qo'llashga haqqingiz bor. Lekin o'rinli bo'lishi kerak. Iloji boricha. Xo'p, endi think bo'lganligi uchun o'zingizga kelib chiqadi. Buning ichida idea what? Idea 2, idea 3. Sizdan bu idea so'rayapti. Endi keyingisiga qarasangiz, to what extent do you agree or disagree? Mana o'sha bu ham idea. Bunda ham o'sha opinion essay deydi. Keyin opinion essay, non-opinion essay deb ikkiga bo'lib olishadi ko'pchilik. O'sha fikr so'raydigan va fikr so'ramaydigan. A keyin uni ichidan ketadi fikr so'ramaydiganda discussion. Ba'zida buni mix bo'lishi ham mumkin. Ya'ni idea opinion ham, non-opinion ham, ya'ni uchinchisi bu gibrid usul bo'lgan. Voy, agar savollaringiz bo'lsa so'rashingiz mumkin, qo'lingizni ko'tarsangiz, men sizga gapirishga ruxsat beraman. Tugatib olamiz.
yarim soat davom etib ketdi qoldi. Kimning savoli bor? Qo'lini ko'tarishligi mumkin. Yoki fikringizmi, yoki so'kmoqchimisiz, tanqid qilmoqchimisiz. Bemalol savolingiz bo'lsa so'rashingiz mumkin. Agar savolingiz bo'lmasa, men chatni tugataman. Yuqori faqat xorij til. Bu yerda kuniga ingliz birdan neftchi emas. Xo'p, kimning savoli bor, qo'lini ko'tarsa gapirishga ruxsat beraman. Menimcha siz ko'rinishingiz shart emas, videoyingiz ochilmaydi. Nurmanov, sizdan janob Nurmanov, sizdan siz efirdasiz gapirishingiz mumkin. Mikrofoningizni yoqib olishingiz sizdan chiqarmang. Lekin mikrofonni yoqmadi. Boshqa savolingiz bo'lsa, mayli, shu proyektimiz bo'yicha kunlik ingliz haqida. Keyin ertaga ham yana trening bo'ladi deb aytildi. 8-mayda. Hamma o'sha ingliz tili haqida savollaringizni so'rashingiz mumkin bo'ladi. Ertaga siz o'sha bu ko'rsatilgan insholarga qo'shimcha. Xo'p. Savollaringiz bo'lmasa men efirni tugataman. Barchaga rahmat. Agar mavzuda tug'ilib qolsa, oxirgi soniyalar imkoniyatingiz. Siz bilan kunlik ingliz va Jo'rali Solijonov. Menimcha har doim efirimizni tugatishimizdan oldin qo'yadigan vaqt. Buni yakunlaymiz. Husayn savol so'rab qoldi. Husayn, savolingiz bor shekilli gapirsangiz, mumkin mikrofoningizni yoqib oling. Mikrofoningizni yoqib oling, Husayn. Savolingiz bo'lsa agar. Savolingiz bo'lmasa yakunlaymiz. Menimcha savollari yo'q bo'lsa kerak. Hammaga rahmat. Eshitasizmi? Ha, gapiring. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Ha, savolim so'ramoqchi edim. Imna bironta qanaqadir o'quv markaz bormi? Faqat internet masul. Bor, o'sha joyda o'qish imkoni bo'lsa. Agar faqat bizniki haqida gapirayotgan bo'lsangiz, o'zimizning uchapni sentrimiz Surxondaryoda. Lekin onlayn kontent bizga ko'proq yoqadi. Hamma materiallarimizni onlayn ko'chirdik. Agar o'zingizni hududingizda bo'lsa, istalgan repetitorga o'sha borib ko'rishingiz mumkin. Offline darslarni o'zim yomon ko'rdim, sizga ochig'ini aytaman. O'sha anchadan beri repetitorlik qilaman. Mana deylik 500 ming so'mdan dedim. 3 oydan keyin любой sertifikatga topshirish kerak, maksimum kuch bilan 4-5 kun haftasiga ishlaymiz dedim. O'shanda bitta kishi bir hafta kasal bo'ldi-da, ancha dars o'tkazardi. Yana bitta kishi to'lovni kechiktiraman dedi-da, keyin xijolat bo'ldimi, kelmay qoldi. Keyin ulardan 3-tasini unaqa ko'cha tilida gapirsam, o'sha duxiy yetmadi, unaqaga tasvir registratsiya qilish kerak, 350 minglik IELTS emas, unaqa safarga bo'lsa. Keyin yana bilmadim. Shunaqa bo'ldi, 10 kishidan 3 oyda 2 kishigina imtihonga kirdi ichkariga. Ularning ichidan ham bitta o'sha registratsiya qilganligi 15 kun darsga kelgan yo'q. Oxirgi eng qiziq qaymoq joyida bilasiz, hamma eng zo'r joyini oxirga tashlab beradi, repetitorlar ham oxirga kelsin deb. Bittasi oxirga keldi va u hali hech qanaqa sertifikati yo'q edi. Ne. Cambridge-ga boryapman deysizmi? Da, shunaqa niyat qilganman, o'zi yaqinda qaytdim, chetdan, so'ra Rossiyadan qaytdim. Menni meni sohamga kerak ingliz tili obvezatelni. Fundament bor, davom ettirishim kerak, o'rta darajada. IELTS obvezatelni kerak, IELTS kerak, 6-6.5 kamida. Da, tushundim. Сразу офлайн курсларга барып boshlashingiz mumkin menimcha, chunki siz offline ni yaxshi ko'ryapsiz-da. Shaxsan menda offline darslarni o'zim bilmayman, o'sha bakalavrdan kirishdan oldindan beri yomon ko'raman, chunki o'qituvchilarni o'zining xarakteri bo'ladiki, ularga tushib olishingiz kerak. Guruhdoshlaringiz ishlamay qoladimi? Undan lutchi, masalan, mayli bizniki emas, onlayn yaxshi kurslar bor, o'rta daraja ekansiz-ku, Coursera yoki Future Learn'lardan o'zim xarakterim shunaqa 100 yoki 50 yoki ko'pincha shu 90 dollar, balki 100-200 atrofida bo'ladi dollarda. Kurs paketini sotib olsangiz, siz bilan trenerlar ham ishlaydi. Oxirgi marta TOEFL-ga ham shunaqa registratsiya qildim, chunki ko'pchilik reklama qilar ekanda TOEFL o'taman deb, lekin o'zi topshirib ko'rgan bo'lmas ekan. Shunga repetitor topolmasdan onlayn o'qidim, menga qulay edi. Shuning uchun o'zingizga qulayini ko'rishingiz kerak.
hozircha xudo xolasa Gurpazdan, ili Gurpazda davom etaman. Nu yana borsam, o'sha mustahkam bo'ladi xudo xolasa. Qo'shib birga. Nasib bo'lsa. Keyin qarang, sizga yaxshi anaqa ertaga soat 9 da bo'ladi deb e'lon qildik shekilli kanalda. O'shanda siz kurs dasturlari haqida ham so'rashingiz mumkin. Nima qilsam yaxshiroq? Qaysi kitob o'qiydi? Har doim kuzatib boraman, efirlarni faollik qatnashib. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Ko'p katta rahmat, charchamanglar, quvvat bering. Mayli, xo'p. Menimcha hammada savol tugadi, shu bilan efirimiz tamom. Siz bilan Jo'rali Solijonov kunlik ingliz loyihasi uchun maxsus.